Пожалуйста, ребята, наблюдаем новый гипермаркет в Узбекистане, в Ташкенте. Магнум. И нет цвета. Салам алейкум. Пожалуйста. Но у нас народ красавцы. Вот, как видите, даже кушает. Смотрит. Только не пойму, как они выйдут отсюда. Если касса не работает. Это очень интересно. Marg'ilonning markazi. Soat 10:25. Ayni ish jarayoni qaynaydigan vaqt. Lekin shaharda svet yo'q. Elon Muskga aytib qo'yinglar. Vaqt mashinasi ixtiro qilindi. Ha do'stlar, biz 5 yil oldingi hayotga qaytdik. Bilasizmi, Elon aka? Qalbim kechagi bilan his qilyapmanki, bunaqa territoriyalar bizning zonadan ko'p uchraydi. Boshqa viloyatlarda ham bunaqa anomal holatlarga duch kelishingiz mumkin. Siz masni zabt etaman deb turgan bir paytda bizni elektrichkiy qozonda pishadigan pirajkalarimiz pishmasdan qornimiz och. Zato osmonimiz, ha, osmonimiz ham bugun musaffo emas.